Сонги кулларда асли ироқлик бўлган Али Маҳмуд Ҳасан Курдистонининг Ўзбекистонга келгани ҳақидаги хабар ва унинг беморларни даволаётгани акс этган видео ижтимоий тармоқларда кўплаб муҳокамаларни келтириб чиқарди. Юзлаб одамлар унинг қабулига кириш учун боришмоқда ва кўп ҳолларда жамоат тартиби ҳам бузилмоқда. Keyinchalik esa uning faoliyati Saudiya Arabistonida taqiqlangani va hattoki unga nisbatan jinoyat ishi ochilgani ma'lum bo'ldi. Muxbirimiz Elyor Gurug'liyev tabiblikni da'vo qilayotgan va odamlarni og'ir xastaliklardan ham forig' qilishga va'da berayotgan ushbu shaxs xususida O'zbekiston musulmonlari idorasi va Sog'liqni saqlash vazirligi mas'ul xodimlari bilan suhbatlashdi. Bu odamlar aeroportga biror bir yaqinini kutib olish uchun emas, balki xastalikdan forig' bo'lish uchun kelishgan. Hatto tibbiyot xodimlari tomonidan shifo topishi imkonsiz deyilgan bemorlar ham najot istashmoqda. Ko'plab davlatlarda Iroqning Arbil hududida 26 yildan buyon tabobat bilan shug'ullanib kelayotgan shaxs sifatida taqdim etiladigan Ali Muhammad Hasan Kurdistoniy O'zbekistonga kelgan kuniyoq katta shov-shuv ko'tarildi. Bismillahirrahmanirrahim. وننزل من القران ما وشفاء Avval Toshkent, keyin Samarqand va Buxoro viloyatlarida bo'lgan Mulla Muhammad Hasanga talpinganlar sanoqsiz, hatto soniyalar ichida darddan forig' bo'lgan odamlar aks etgan videolar ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in muhokamalarni keltirib chiqardi. Qur'oni Karim oyatlari va ayrim duolar yordamida bemorlarni davolashni iddao qiluvchi tabib yurtimizga sayohat maqsadida kelgani aytilmoqda, ammo odamlar uni qayerda bo'lsa topib borishmoqda va davolashini so'rashmoqda. Xo'sh, tabib rostdan ham mo'jizaviy kuchga egami? Samoviy din hisoblangan Islom dini ta'limotlariga tutayotgan yo'li mos keladimi? Mazkur savol bilan O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo bo'limi mutaxassisi Said Ahmad Saydaraliyevga murojaat qildik. Arab davlatlarining o'zi ham, Saudiya Arabistonining o'zi ham ancha cheklov qo'ygan, jinoyat hisobida qabul qilgan. Sinchiklab e'tibor beradigan bo'lsangiz, u kishini o'qiyotgan, demakki, zikrlari, Qur'onlar bilan Allohning Qur'oni, Allohning kalomi. Unda gap bo'lishi mumkin emas. Lekin Qur'on o'qish, ruqiya o'qish u uslubda bo'lmaydi. Odatda u uslubda bo'lmagan. Yo'l-yo'lakay ketib, xohlagan paytda xohlaganday o'qib yuborishlik bu boshqa bir solih insonlarda kuzatilmagan holat. Odamlarimiz endi soddaligi uchun uning og'zidan chiqayotgan so'zlar, inshaalloh, mashaalloh degan so'zlarga qiziqib, soddalik bilan ishonishyapti. Afsuski, u hech qanaqa yangilik qilgani yo'q. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, biror bir falaj insonni undan turgizgani yo'q yoki mutlaqo soqovkar insonlarni gapirtirgani yo'q. U o'sha gapirishda biroz muammosi bor insonlarni biroz gapirtirganga o'xshab o'zi yurishida ozmoz qiyinchiligi bor bo'lgan insonlarni ozmoz yurgizgan bo'lib, keyin shuni o'zi shov-shuv qilib, o'zini reklama qilib, odamlarga ko'rsatib yuribdi, boshqa ish qilgani yo'q. Agar tabib muqaddas Qur'oni Karim oyatlarini buzib tilovat qilayotgan bo'lsa, o'zini Islom dinida ko'rsatilgan taomillarga nomunosib tutayotgan bo'lsa, unda bemorlar qanday shifo topishmoqda? Oyoqqa turib ketgan yoki birato'la tilga kirib, quloqlari eshitishni boshlagan bemorlarni qanday tushunish mumkin? O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining boshqarma boshlig'i Farhod Rahimqulov tabibning tutayotgan yo'li tabobat yoki tibbiyotga xos emasligini aytadi. Shuningdek, bemorlarda kuzatilayotgan o'zgarish kuchli hayajon va ruhiy rag'bat hisobidan bo'lib, bu vaqtincha ekanini ta'kidladi. Xalq tabobati usullarini tartibga soladigan buyruqda okultizm, afsun va diniy yo'l bilan davolanish xalq tabobati emas deb alohida ta'rif etilgan. O'sha afsun yo'l bilan yoki noodatiy yo'llar bor, undan tashqari unaqa uslublarni sog'liq saqlash tizimi bugungi kunda targ'ib qilmaydi, maslahat bermaydi. Ali Muhammad Hasan odatda bemorlarni bepul davolashini aytadi, ammo tirik jon borki sarf xarajatlarsiz va moliyaviy ta'minotsiz yashay olmaydi. Shuni ham unutmaslik kerakki, tabib doim omma e'tiborida va uning ijtimoiy tarmoqlardagi videosi ko'p marta tomosha qilinish tufayli ham yaxshi daromad olib keladi. O'sha ko'rib turgan bo'lsangiz, birdaniga Hasan tartib olib qo'yib, yur deyishib, uni harakat qilishi ma'lum vaqt shunaqa effekt berishi mumkin. O'sha bu holat menimcha usiz ham o'shanday odamsiz ham agar sizni aytaylik shunaqa ahvolda bo'lsangiz, og'ir ahvolda oldingizga birdaniga aytaylik bir yirtqich it kelib qoldi. Gohida qaramasdan tez yurib ketishingiz ehtimoli bor. O'zingiz bilmagan holda kattaroq o'zingizdan mo'ljal qilmagan joydan sakrab ham o'tib ketasiz gohida. Bular hammasi o'sha qo'shimcha his-hayajon. Bu holatda ommani shovqin-suroni katta ko'pchilikning nigohi bular hammasi ta'sir qiladi, ma'lum muddat albatta ta'sir qilish effektiga ega bo'ladi. Lekin oxir-oqibat yuqorida aytganimizdek bu o'sha kasallikning butunlay sog'ayib ketishiga yoki qaysidir ma'noda sifatli natija berishini degan gap emas albatta.
mashhurlikni ortida o'zi katta manfaat bor. U mashhurlikni o'zi bilan topadiganini topadi. Bir joyda u pul olmasa boshqa bir joyda oladi. Doimiy o'zi e'tibor bergan bo'lsangiz, faqat o'zini reklama qilayotganligi o'z bilmiradi. Doim ekranga qiziqqan, ekranda o'zini, demak, shunaqangi bir qo'l yengil tabib, hammani bir o'shanganda tuzatib yuboradigan qilib ko'rsatishga urinishligini o'zi uning niyati durust emasligidan dalolat beradi. So'nggi vaqtlarda tabib falaj bolalar tibbiyot imkonsiz deb hisoblagan bemorlarni aylanib o'tayotgani va kuchli hayajon tufayli oyoqqa tura oladigan bemorlarga e'tibor qaratayotgani aks etgan videolar ham tarqaldi. Ichki ishlar va sog'liqni saqlash vazirligi esa fuqarolardan ehtiyot bo'lishni va karantin qoidalariga amal qilishni so'rab rasmiy munosabat bildirdi. Nafaqat xasta, balki sog'lom insonlar ham hayotda aslida mo'jiza kutib yashaydi. O'z kuchi bilan erishilgan natijalar va omadli lahzalarni ham ko'p hollarda mo'jizaning kuchi bilan bo'ldi deya baholaydi. Lekin unutmaslik kerakki, har qanday xastalikdan avvalo tibbiy jihatlama tajribadan o'tgan va ilmiy jihatlama isbotlangan tibbiy muolajalar hamda insonning o'z irodasi bilan forig' bo'lishi mumkin. Hozircha yagona haqiqat shu. Elyor Go'rog'liyev, Sanjar Shermuhammedov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.